Endi olib kiramiz. Yuravering xola. Necha metr yura olasiz? Ha. Necha yurgandan keyin bir narsalar ushlab turib oladi. Hali qancha ko'p yursangiz sekin o'tirib qolasiz. U yog'iga nima qilmay. Bo'ldi. Agar birov bo'lmasa o'malayman. Birov bo'lmasa o'malaysiz. Yaxshi. Ash qarovchi bilan engashib olyapsiz. Aha. 3 oydan beri больницадasiz. Yaxshi. Shuncha aytaman, "Ey, dori-darmonni keragi yo'q. Foyda qilmaydi." Asha boraverasiz endi. Bitta ham tez qo'yib yuborsam, yiqilib tushsa kerak menimcha. Bir narsalar ushlab, Ha, bir narsalar ushab yuradi. o'zi yura olmaydi. 6-xonaga olib kiraverasizlar. Qizlar boshlashadi lecheniyasini. Yaxshi. Zo'rg'a kelib oldingiz-a? Bor. Kechasi bilan ham qilyapti. Blokada ham ta'sir qilmaydi? Qilmadimi? Kelganingizni oluvdik endi xola. 50% bo'ldimi? Ha, 50% yaxshi bo'ldi. Ikki oz so'dirab kirgan ikkita xotin. Endi nima qiling? Uyda rejim qilasiz. Qiladiganlaringizni tushuntirib qo'ydim uyda. Qiladiganlaringiz bor. Og'ir ko'tarmaysiz. Qattiq joyda o'tasiz bitta taxtada shunaqa qilib. Mana xonada yotasiz-ku. Endi demoqchimanki, uzoq o'tirmang. O'tirsangiz mana choy ichat balonchikka o'tiring. Ko'tingizga qo'yib oling. Dumingiz tegmasin. L5 S1 da sizda. Keyin sizda grijadan tashqari spondilartroz degan kasallik bor. Issiqroq kiyinasiz, sovuqni bildiradi bu kasallik. Issiqroq kiyinasiz, qattiq joyda yotasiz. Bitta yuring endi. Amin. Tangangiz sog' qilsin. Allohim hamisha yuzingizni yorug' qilsin, martabangizni baland qilsin. Qilayotgan ishlaringiz bardavom bo'lsin. Bemorlar hammasi xonadoningizdan sog' salomat bo'lib yurib ketishlikni Alloh o'zi nasib qilsin. Alloh. Bir oydan keyin bitta kelasiz yana. Bir oydan keyin bitta kelasiz, yaxshi. Ikkitasi qo'ltiqlab yurdi, endi sal o'zi yuradigan bo'lib qoldingiz. Yaxshi. Endi yoting bo'ptimi? Bir oy yoting. Endi xudo xolasa yana 10 kunda qo'yib yuborish yana boshlayveradi. Sabab tortdik-da. Lekin mashinchalik yura olmasdingiz kelganingizda. Yaxshi hozir. Xo'p.